shuncha balani katta xonaga katta qiladimi? Borundan ko'ra kashabga yuringlar bolalar, betga uyquni uxlaymiz. Ey, trendni ham chetdayladi. Ichchi. Ha, aka, videosini ko'rdingiz, mazza kayfiyat ko'tarib, nima imijimda ketaverasiz, ey? Yomon chiqsiz, ey. Like bosib qo'ying, like bosib podpisatsiya qilib qo'ying, zo'rlari bor. Siz like bosib podpisatsiya qilsangiz, qadrdan xat keladi o'ylagansiz. Yo'q, bo'lmagan gap, ey, hech balo bo'lmaydi. Bosib qo'ysangiz, birinchi eng qaynoq videolar birinchi bo'lib ko'radi. Aka, siz uchun ijod qilyapmiz. Like bosib qo'yib, podpisatsiya bosib qo'yish zapadlo bo'lmasa kerak. Aka, opa, singil, uka, gazini bosingizlar, zo'rlari oldida. Davay, ket, qani, opa. Like, op, podpiska, aynanib ketasizlar. Sobini qo'rqmang, radardan xat kelmaydi, hech balo bo'lmaydi. Yaman pishiqsiz, ey. Bostingizmi? Yangi videolarda ko'rishguncha.